Malika Shavkatovnani orqasidan Umid Porno rejissyor, uni orqasidan Shirin dugonasi, uni orqasidan Bonu dugonasi, uni orqasidan Feruza Normatova. Hammasi sharmanda bo'ldi. Uni orqasidan Ditto Margarito, Feruza Normatova, uni orqasidan Mirsardori. Bu долбоёб liklarni oxiri bo'ladimi yo 2025-yil oxirigacha faqat san долбоёб larni ko'rishga majburmi xalq? Sanlar o'zlaring долбоёб liklaringni xalqqa ko'rsatib berishga charchamagan bo'lsalaring, xalq sanlarni долбоёб liklaringni ko'rib charchab bo'ldi уже. Balkim ozgina pauza olarsizlar. Balkim yetar shuncha xo'rlanganinglar. Ortig'i bilan berdim deb o'ylayman sizlar xohlayotgan хайп larni мощный sini. Aktivinglar ko'tarildi, it tanimasdi. Hammanglarni kamida 100 mingtadan odam история larni ko'ryapti. Telegraminglarga kiryapti, tanyapti, bilyapti. Rahmat Alfabekkor, adajonim deb balki bas qilarsizlar. Публичный sharmanda bo'lishinglarni to'xtatarsizlar balkim. Yo agar to'xtatmaydigan bo'lsanglar, 4 kun qoldi, mana ikkinchi qismini chiqazib yuboring. Ko'rsin, ikkinchi qismini ham xalq. Ikkinchi qismi birinchi qismidan ham qiziqroq, kulguliroq, qiziqarliroq. Salom tashlab ber, Mirsardor, o'zingnikini. Дальше, дальше, дальше последователь laringni ham tashlab bersin. Qilib bittada bir kunda yopib yuboringlar bu temani. Man zerikib ketdim, to'g'risi bor-ku. Shu oxirgi gapim. O'zbekistonni tugalmas долбоёб lari. Дальше davom ettirmoqchi bo'lsanglar, публичный sharmandagarchilikni дальше davom ettiraveramiz. Aytyapman-ku, Alfabekkor kanali специально sizlardagi долбоёб lar uchun chiqarilgan. Sizlar долбоёб lar qanchalik tez bu narsani tushunib yetsanglar, shunchalik tez sizlarni foydanglarga hal bo'ladi bu muammolar, bu sharmandagarchiliklar. O'zinglardan gangster yasasanglar, birovni yomon qilib, oqpadar, ahmoq, jinniga chiqarganinglar bilan bu muammoinglarni girdobi to'xtab qolmaydi. Faqat va faqat kibringlarni to'xtatib, kibringlarni chetga surib turib, xalq oldida uzringlarni so'rab bu temani yopsanglargina bu qozon yopiladi va tinchib ketadi. Agar sizlarga дальше xalq oldida sharmandayu sharmsor bo'lish yoqayotgan bo'lsa, xalqqa vaqtini olmanglarda, bittada manga Telegramdan долбоёб lar o'zinglarni komandanglarni списка sini tashlab yuboringlar, bittada xalqqa olib chiqinglar, bittada bu temani yopinglar. Mirsardorchik, хуйплетчик.